Ukalar, bizada assortiment bomba. Hozirgi kunda сварка ga ruxsat berishmayapti. Birinchi etajdan ikkinchi etajdagi без сварка ishlash uchun mana shulardan ham foydalansa bo'ladi. Mana shu zigzag holatida chiqariladi. Assalomu alaykum barchaga. Bugungi videorolikimizda armatura giplar fora modelidan to'liq обзор larini xudo xohlasa chiqaramiz. Narxlari, hop, necha voltli, nechalik armaturagacha bukorlikdi, garantiya, hamma ma'lumotlarni xudo xohlasa berib o'tamiz. Bizga yaqindan yordam beradigan inson Mo'min akamiz, mexanik texnik. Hop. Endi bularda bitta komfort tarafi, misol uchun boshqalar bilmadim, lekin mana ballonlar bor, bemalol hamma joyga ortib yuklab borsa bo'ladi. O'zlarining yuklari masalan 250 kilogramdan 280, 300 kilogramgacha bo'lishiga mumkin. Demak, qanaqa voltlarda ishlaydi bular? Hop, eng pasti 350 da ishlaydi. Aha. Maksimal Buyog'i 400 400 gacha ketadi. voltgacha, 400 voltgacha ishlayveradi. Kuchliroq kerak bo'lar ekan. Xo'p, demak, keyingisi. Nechtalik armaturani bukollaydi masalan? Nechi millimetr bo'ladimi, santimetr bo'ladimi? Hop, 8li armaturadan 8 6li armaturadan 32 armaturagacha bukib beradi. 32 gacha. Masalan, bular nechtalik bo'ladi mana kichkinalari? Bular 14li, 12, 16 bor bu yerda. Eng kattasi 16 mi? Ha, bu yerda 16. Bundan ikkita keladiganlarini ham bukoraverar ekan. Xo'p, Ha, keyin bu yoqda 32 taligi, 28 bor. Bundan ham kattalarini demak bukollaydi ekanda. Bukadi. Bundan Xudo xohlasa kattalarni ham video davomida ko'rsatamiz hammasini. bukayotganimizni xudo xohlasa video davomida bor qanday bukilishlari. Xo'p, keyingi narsasi necha gradusgacha buradi? Bukadi. 45 gradusdan Aha. 185 gradusgacha bukuradi. Keyin hali ovozlarida ham farqi bor dedinglar-a? Bitta Modeliga qarab. Ha. Misol buniki shovqinliroq bo'ladimi shunda? Buniki shovqinroq. Esdan to'xtaydimi? Yo'q. O'zi to'xtaydi. Aha. Ha, bu ikkinchisini ana tovushi. Ha, ovozida farqi. Modeli bor-da. Ha, ha. Ha, mana bu 5 shumligimiz Gute bu. Umuman ovoz chiqmaydigan. Tiq tiq degan narsalar chiqadi xolos. Ha, mana Bekkerniki mana. Uni ham ovozi boshqacha ekan. Xo'p, keyingisi buni multimedia deb qadimi? Shunaqasi, keyin bez multimedia bo'ladimi? Bu palisli bo'ladi. Aha. Ha, bularniki sifrovoy teriladi. Ha, 7 xil положениеgacha terib, xomutlarni ham bemalol buksa bo'ladi. Birinchi etajdan ikkinchi etajga ko'tariladigan funksiyalari bor. Hammasini o'shalarni bukishga temirlarni Masalan, hammasi tayyorlab ishlatishga beradi. qaysi biri qulay? Ishlatishga hammasi qulay. Kim qanaqa ishlatsa, bu baquvvatroq Gute firmasi. Narxida ham ancha farqi bor. Palisli bu, osonroqda, palisni qurib, 90 gradus, 45 gradus, 180 gradus Masalan, bukuradi. Oddiy odamlar ham, mutaxassis bo'lmaganlar ham ishlataveradi. Ishlataveradi. Buni sal o'rganish kerak ekanda. Ozgina knopka bosish o'rganish kerak. Mexanika avtomatga o'tkazib bemalol ishlataveradi. Demak, buni ruchnoyi bilan avtomati bo'lar ekan, demak. Ruchnoyi avtomati hammasi bo'ladi. Xo'p, garantiyalari qanchadan edi? Garantiyalari 1 yil. Hammasida 1 yil Hammasida servis 1 yil. xizmatlari bor. Servis xizmatlari bor. Kana положение degan narsalar Borib dastavka, uстановка Toshkent shahari ichi, Toshkent viloyati, Toshkent shahari ichida bemalol dastavka, uстановка qilib beramiz. Moylarni olib borib quyib. Qolgan viloyatlarga ham kelishilgan holatda, Ha, kelishilgan sekin holatda chiqarib qilib beraveramiz. Kana положение degan narsalar bor ekan-u? Nimalar endi ular? Положениеsi mana aytayotgandek, mana hozir buni 45 gradus buksa ham bo'ladi, 90 gradus buksa ham bo'ladi, 180 gradus buksa ham bo'ladi. Va shu положениеlarni mana bu yerga kirgizib, masalan, xamut to'rt burchak bukiladigan bo'lsa, masalan, bitta burchak, ikkita burchak, uchta burchak, beshta burchak bo'ladigan bo'lsa, oltita burchak общий bo'lsa, oltita burchakni barobar kirgizsa, pedalni bosasiz, birinchi положение 90 gradus bukib beradi. Ikkinchisi 140 bukib beradi. Shuni bosganda o'zgarib, o'zgarib ketaveradi. O'zgarib ketaveradi o'ziga qulay holatda. Masalan, xamutni qanaqa kirgizayotgan bo'lsa, xuddi shunaqa qilib bukib beraveradi. Avtomat. Shu yerga kiritishga bog'liq, kiritib o'sha xamutga birinchi положение xamutga qo'yib qo'ysa, ikkinchisini masalan yo'li ko'p u terib, terib ishlataveradi. Bo'ldi, zo'r ekan. Xo'p, motorlarini ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Bo'ladi, bemalol. Mana bu yoq tomondan. Hammasi 3 kilovatli motorlar bo'ladi. Chkolovati. Bularga hech narsa qo'yib turish, boshqa narsa qilib turish shart emasmi? Yo'q, solidorli bular. Bu ham solidorli. Hammasi solidorli bu yerda hozir turganlar. Moyligimiz ham bor. O'zlari xohlaganini tanlashaveradi. Bunga 2 oy, 3 oydan keyin 1-2 kilo solidor solib qo'yiladi ichiga. Tayyor holatda bo'ladi. Mana смазка qilib turiladi шестерня larni. Asosiy narsalari shu ekan. Bilmaydigan odamlarga o'rgatib beraverasizlar, qanday ishlatishlarini. Bemalol. Mana бесшумный variantimiz. Mana tegini holatini ko'rishsa ham bo'ladi mana. Bu ham tepadan solidor solib qo'yiladi. Ha, bunlarning ichida ko'p narsalar yo'q ekan, kam ekan. Yo'q, uni dovushi ham o'zi mana hech narsa yo'q, почти dovush chiqmaydi. Бесшумный variant. Komplektida narsalari, yana nimalar bo'ladi? Komplekt temirlari, mana pedallari, mana Dokumentlari hamma narsasi bo'ladi ichida. ichida bo'lar ekan. O'sha 5 simdan 32 armaturagacha sharoitni qilib hammasini buksa bo'ladi. Hamma narsasi komplektida ichida bo'lar ekan. Bo'ladi. Xo'p, narxlarini ham hozir, xudo xohlasa, video davomida aytib o'tamiz. И armaturalarni, xudo xohlasa, bukib tashlaymiz. Ko'rsanglar qiziq bo'ladi, xudo xohlasa. Chimboy зачем 700? Yurish kerak. Endi sag'al sinab ko'ramiz. Nechagacha bukadi? Buniki kam. Shuni 90 gradusga to'g'irlaymiz. Mana to'g'irlash uchun настройка mana bosamiz mana. Soni моргать qiladi. Ko'taramiz buni. Сохранить qildik. Oh, endi положение tekshirib olishimiz uchun bitta ochib tekshirib olamiz, aniq bo'lishi uchun. Hozir. 90 bo'ldi. Tekis bukildi. Bemalol. Yuragim og'rigan. Чётко. Hozir mana terish jarayoni, servis xizmatlari bor. Kimlardir servis qilish kerak bo'lsa, Mo'min akalarimizga aloqaga tushaveradi. VMB. Turolmas ekan u. Rato O'tirolmas hamma modelda chiroyli qilib servis qilishadi. Yarim soatdan keyin bilasiz. Hozir bu jarayoni. Assalomu alaykum hammaga. Akalar, hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamiz mana to'rtta modelni hammasi bir xil diametri bukadi. 36 gacha eng kattasi mana bu. Lekin 36 ni tavsiya qilmaymiz. 36 ni bukadi, kerak bo'lsa ishlatib tursanglar bo'ladi. Asosan hammasi 32 gacha. Xo'p, mana bu modelimiz GB45 model 32 gacha bo'lgan armaturagacha bemalol bukib ko'rsatsa bo'ladi. Ko'rsating. Keyingisi bu armatura Guti zavodiniki Fora model 36 gacha bo'lgan armaturani bemalol bukadi. Bukayotgan armaturamiz 32 diametri. Bukayotganni. Keyingisi Fora modelimizdan GB45A model 32 gacha bo'lgan armaturani bu ham bemalol bukib beradi. Hozir bukayotgan armaturamiz 20 tali armatura. Ko'rsatib Hop, keyingi modelimiz Fora brendidan GB45B 32 gacha bo'lgan armaturani bemalol bukadi. Ko'rsanglar bo'ladimi? Ko'rsanglar. Akalar, narxiga keladigan bo'lsa, narxlarimiz $550 dan 2,5 minggacha. Hop, $550 ligi 25 taligacha bo'lgan armaturani bukib beradi. Hop, eng kattasi 50 gacha bo'lgan armaturani bukib beradi, eng qimmatimiz $2,500 ligi. Hop, o'rtacha narxi sizlarga hozir aytadigan bo'lsak, mana bu 32 gacha bukadi. Hop, скидка da $750 qilib beramiz. Garantiyasi 1 yil. Toshkentda bo'lsa доставка si, установка si ichida. Bosib olsanglar bo'ladi oxirida. Ichida sifati bo'yicha eng yaxshisi mana shu. Bu narxi $1300. $1300 ligi. Доставка, установка, shu moyni quyib ishlatib berish, hammasi ichida. Ikkita 12, ikkita 16, ikkita 12, 24 bo'lar ekan. Bor. 24 talik bukilyapti. Ketdi. Yo'q. Yo'q. Endi ikkita nechi bu? 14. 14, 28 bo'lar ekan ikkalasini qo'shsak. Egasini yendirib tashlayapti deydi. Zo'r ekan. Endi ikkita 14, ikkita 12. Ikkita 14, ikkita 12. Xullas, 50 ga borib qoldi shekilli. Xo'p, 28 ga 24 bo'lsa, 52 bo'lar ekanda. 52 talidan ham bukib tashladi. Hozir 20 talidan ikkita, umumiy 40 li armaturani bukish jarayoni ketdi. Sekundda bukib tashladi. Dahshat. Hozirgi kunda svarkaga ruxsat berishmayapti. Birinchi etajdan ikkinchi etajdagi без svarka ishlash uchun mana shulardan ham foydalansa bo'ladi. Mana shu zigzag holatida chiqariladi. Kimga shunaqa yaxshi sifatli armatura giplar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Akalar, bundan tashqari bizda armatura rezlarimiz ham bor. Armatura rezlarimiz 12 dan 45 gacha bo'lgan armatura bemalol kesadi. Bizda armatura rezdan tashqari sim to'g'rilab kesadigan apparatimiz ham bor. Xo'p, sim to'g'rilab kesadigan apparatimiz 4 dan 12 gacha bo'lgan simlarni kesadi. Undan tashqari sim to'g'rilab kesadigan apparatimiz 10 gacha bo'lgan armaturani ham kesib, to'g'rilab chiqarib beradi. Akalar, bizda assortiment bomba. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar. Bosib yuboradigan joyi yo'q. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Keyingi videolarimizda sim to'g'rilagan apparat, armatur rezlari sizlarga video обзор ini ko'rsatib boramiz.